Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda xotin-qizlarga ta'lim krediti berish bo'yicha ayrim savol-javoblarga to'xtalib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Ushbu ta'lim krediti barcha kurslardagilarga beriladi. Birinchi kursmi, uchinchi kursmi, farqi yo'q. Ushbu ta'lim krediti oilaviy ahvolidan qat'iy nazar barcha xotin-qizlarga beriladi. Faqat ayollar daftariga kirganlarga, ehtiyojmand oilalarga beriladi degan gap noto'g'ri. Ushbu ta'lim kreditini olish uchun yosh chegarasi belgilanmagan. Ushbu ta'lim krediti 1 yil uchun beriladi. 4 yillikni umumlashtirib olib bo'lmaydi. Lekin uni bir necha marta olish mumkin. Bunga cheklov yo'q. Ya'ni, 1-kursda olganlar 2-kursda yana olishlari mumkin. Ushbu ta'lim kreditini oiladagi bir necha qiz farzandlar ham olishi mumkin. Bitta oilaga faqat bir kishi degan cheklov yo'q. Ya'ni, faqat rasmiy daromadi bor kafil topilsa bo'ldi. Ushbu ta'lim krediti super kontrakt, qo'shma ta'lim va ikkinchi mutaxassislik uchun berilmaydi. Bunda super kontrakt uchun faqat 1 yilda berilmaydi, ammo 2 va undan yuqori kurslarda oddiy kontrakt to'lashlari hisobiga super kontrakt bilan kirganlarga ham yuqori kurslarda ta'lim krediti beriladi. Ta'lim krediti faqat to'lov kontrakt summasi miqdorida beriladi. Masalan, aslida 1 yillik kontrakt 10 million sum bo'lsa, 15 million sum kredit olib bo'lmaydi. Yigitlarga ham ta'lim krediti beriladi. Faqat ular uchun foizsiz emas, balki Markaziy bankning asosiy stavkasi miqdorida. Ya'ni, hozir 15%, 2022 yil 21 iyul holatiga beriladi. Ta'lim krediti olinganda uni to'lash uchun saflangan mablag'lar daromad solig'idan ozod etiladi. Masalan, talabaning ota-onasi ta'lim kreditini to'lash uchun oylik ish haqidan pul o'tkazsa, unda o'sha to'langan qismi bo'yicha oyligidan 12% pul qaytarib beriladi. Ta'lim krediti summasini toki o'qish tugashini kutib o'tirmasdan vaqtliroq to'lashni boshlasa ham bo'ladi. Ushbu qaror avvalgi yillarda olingan foizli ta'lim kreditlariga taalluqli emas va avvalgi kreditlarning foizini bekor qilmaydi. Ushbu foizsiz ta'lim kreditini faqat yangi o'quv yili uchun olish mumkin. O'tgan yilgi qarzlarni yopish uchun berilmaydi. Xotin-qizlar uchun foizsiz ta'lim kreditlarini yuqoridagi ro'yxati keltirilgan banklarda berish boshlangan. Sentyabr oyi kelishini kutish shart emas. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr do'stlar.